Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bizning xayriya karvonimiz yo'lga chiqdi. Alloh xayrli qilsin. Har doim bir-birimizni sevib, hurmat qilib yashaylik. Yurtimizga tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Kimki agarda bizning xayriya karvoniga qo'shilishni istasa, Allohni bizni bilan marhamat qilib, xayriya karvonimizni Instagram profiliga murojaat qilishingiz mumkin. Katta rahmat. Buxoro shahar prokurori Jasur Fozilovning murojaati yuzasidan Respublika idoralararo komissiyasi tuzildi. Joriy yil 11 dekabr kunidan buyon internet tarmog'i orqali Buxoro shahar prokurori Fozilov tomonidan tarqatilgan video murojaatlarda prokuratura organlarining ayrim xodimlari tomonidan qonunbuzarlik holatlariga yo'l qo'yilayotganligi ma'lum qilingan. Fozilovning vajlarini sinchkovlik bilan har tomonlama va xolisona tekshirish va holatga baho berish maqsadida joriy yil 14 dekabr kuni Respublika idoralararo komissiyasi tuzildi. Komissiya tarkibiga O'zbekiston Respublikasi Prezident Administratsiyasi, Oliy Majlis Senati, Prezident huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil, Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi, Adliya vazirligi, Bosh prokuratura, shuningdek O'zbekiston Respublikasi prezidentining Buxoro viloyatidagi xalq qabulxonasining mas'ul xodimlari kiritildi. Komissiya murojaatda keltirilgan qonunbuzarlik holatlarini joyiga chiqqan holda Fozilovning barcha vajlarini bevosita o'zining ishtirokida chuqur va xolisona o'rganilishini tashkil etadi. Tekshirish natijalari bo'yicha qo'shimcha ravishda xabar beriladi. Toshkentda hujralarda bolalarni kaltaklab diniy ta'lim berayotganlar ushlandi. Toshkent shahrida yashirin ravishda hujralarda diniy ta'lim berayotganlar qo'lga olindi. Huquq-tartibot idoralarining Toshkent shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirida 3 nafar fuqaro o'z xonadonida hujralar tashkil etib, yosh bolalarga diniy saboq berayotgani aniqlangan. Aniqlangan hujralarda jami 32 nafar bola diniy saboq olayotgani aniqlandi. Hujralar tashkil etilgan xonadonlar ko'zdan kechirilganida u yerdan yog'och kaltak, pichoq, pnevmatik qurol topilgan. Shuningdek, hujralar egalarining qo'l telefonlarida diniy ekstremistik oqimlar va terrorchi tashkilotlarning g'oyaviy rahbarlarining jihodga chorlovchi audio, video materiallari borligi aniqlandi. Hujralarning birida 17 nafar, ikkinchisida 11 nafar, uchinchisida esa 4 nafar voyaga yetmagan bola diniy saboq olayotgan bo'lgan. Noqonuniy diniy ta'lim vaqtida bolalar kaltaklanib, muntazam ravishda och qoldirish orqali jazolangan. Hozirda mazkur hujralarni tashkil qilganlarga nisbatan qonuniy chora ko'rish masalasi ko'rilyapti. Migrantlarning Rossiyaga kirishida yengillik berish taklif qilindi. Rossiya Qurilish vazirligi va uy-joy xo'jaligi davlat korporatsiyasi mehnat muhojirlarining mamlakatga kirib, qurilishlarda ishlashini osonlashtirish uchun loyiha ishlab chiqdi. Taklif Ichki ishlar vazirligi, Mehnat vazirligi va Rospotrebnadzor bilan kelishilgan holda ko'rib chiqish uchun Rossiya Federatsiyasi hukumatiga kiritilgan. Ayni vaqtda Rossiya Qurilish vazirligi Rossiya Federatsiyasi hududidagi bir nechta qurilish obyektlarida ishlashga jalb qilingan mehnat muhojirlari uchun kirish shartlarini soddalashtirish masalasi ustida ishlamoqda. Shu bilan birga Rossiya Federatsiyasi hududidagi faqat sanitariya-epidemiologik nazoratni kafolatlagan tashkilotlarga ruxsat berish taklif qilinyapti. Shuningdek, Rossiyaga mehnat muhojirlarini olib kelayotgan tashkilotlar xorijiy ishchilarni migratsion hisobga qo'yish, ular bilan mehnat shartnomasi tuzish majburiyatini oladi. Moskvada ishlash uchun migrantlar patent rasmiylashtirishi kerak bo'ladi. Mamlakat Qurilish vazirligi 1 dekabr holatiga ko'ra, mamlakatning 77 viloyatidan 50tasidagi qurilish maydonlarida muhojirlar yetishmovchiligi kuzatilayotganini aytgan. Robotova Rossiya saytining xabar berishicha, qurilish sohasi ishchi kuchiga bo'lgan talab 190 mingdan ortiq odamni tashkil etadi. Hozirda qurilish maydonlarida O'zbekiston, Ukraina va Tojikistondan kelgan muhojirlar yetishmayapti. Tonirovka uchun ruxsatnoma berish tartibi o'zgaradi. Vazirlar Mahkamasining avtotransport vositalari oynalarining tusini o'zgartirganlik uchun ruxsatnoma berish bo'yicha davlat xizmatini onlayn ko'rsatishning ma'muriy reglamentini tasdiqlash to'g'risidagi qaror loyihasi e'lon qilindi. Avtotransport vositalarining oynalarining tusini o'zgartirganlik uchun onlayn tarzda ruxsatnoma berish bo'yicha davlat xizmatini ko'rsatishning ma'muriy reglamenti tasdiqlanishi mumkin. Belgilanishicha 2021 yil 1 apreldan boshlab avtotransport vositalarining oynalarining
statusini o'zgartirganlik uchun ruxsatnoma berish bo'yicha davlat xizmatini ko'rsatish faqat onlayn tarzda yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali amalga oshiriladi. Davlat boji to'g'risidagi qonunga muvofiq avtotransport vositalarining oynalarining tusini o'zgartirganlik uchun ruxsatnoma berish bo'yicha davlat xizmatini olish uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat etganida davlat boji yig'imlar va boshqa to'lovlar to'lanadigan summadan 90% miqdorida to'lanadi. Adliya vazirligi huzuridagi davlat xizmatlari agentligi, davlat organlari va boshqa tashkilotlar tomonidan davlat xizmati ko'rsatilishining belgilangan tartibga rioya etilishi bo'yicha ularning faoliyati yuzasidan, shu jumladan yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali doimiy nazorat o'rnatadi. Qaror bilan tasdiqlangan davlat xizmatini ko'rsatish bo'yicha ma'muriy reglament talablarini buzganlik uchun davlat organlari va boshqa tashkilotlar mansabdor shaxslarga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy jazolar qo'llaydi. Samvel Babayan Navbahor klubi bosh murabbiyiga aylandi. O'zbekiston milliy terma jamoasi Paxtakor hamda Lokomotiv kabi jamoalarning sobiq bosh murabbiyi Samvel Babayan navbatdagi mavsumda Navbahorni boshqaradi. Oldinroq mutaxassis bugun Navbahor bilan muzokaralar olib borish uchun klub rasmiylari bilan uchrashgani borasida ma'lumot berilgan edi. Bizga ma'lum qilinishicha tomonlari kelishuvga erishgan va bu ertaga rasman e'lon qilinishi kutilmoqda. Ma'lumot uchun Babayan shu yilning 5-oktyabr kuni Xitoyning Chanchun Yatay klubidan iste'foga chiqarilgan. Shavkat Mirziyoyev Xorazm qishloq xo'jaligini tanqid qildi. Shavkat Mirziyoyev 12-13 dekabr kunlari Xorazm viloyatida bo'lib qaytdi. Tashrif yakuni bo'yicha Urganch shahrida yig'ilish bo'lib o'tdi. Prezident viloyatdagi qishloq xo'jaligi sohasini tanqid qilgan. Nima uchun Xorazmda meva-sabzavot kam? Chunki suvdan foydalanish siyosati yo'q. Eski tizim bilan ishlab bo'lmaydi. Dunyo bo'yicha 2021 yilda oziq-ovqat muammosi bo'lishi mumkinligi aytilyapti. Biz bunga tayyormizmi? Degan prezident. Davlat rahbari viloyatdagi qishloq xo'jaligi holatini Farg'ona vodiysidagi holat bilan taqqoslab, masalan, Namanganda adolatli tizim yo'lga qo'yildi, tadbirkorlarga sharoit qilib berildi. Farg'ona bilan Namanganni tenglashtirib bo'lmaydi. Farg'onada katta-katta korxonalar bor. Xorazm Namangandan ham ancha orqada. Namanganga borib ko'rib kelinglar, qancha ishlar qilingan. Hokimga ko'p narsa bog'liq, izlanish kerak. Namanganda Bozorov hokim vaqtida 10% qishloq xo'jaligi bilan shug'ullangan. Xorazmda hokimlar 90% shug'ullanyapti, lekin foyda yo'q. Qaysi soha bo'yicha Xorazm boshqa viloyatlarga namuna hozir? Sholi va olmani brend qilsak bo'ladimi? Sholini temir daftardagilarga ektiramiz. Shunda kambag'allikdan chiqarish yo'li adolatdan bo'ladi. Xorazm viloyati yiliga 80 million dollarlik tekstil mahsulotlari eksport qiladi. Andijonda bu ko'rsatkich 512 million dollar. Farq bormi? Bitta davlat qarorlari bir xil ko'y egilib paxta terasizlar, huzurini boshqa joylar ko'radi. 25 yil paxta ekib Xitoyga va Bangladeshga sotdik. Bangladeshda paxta yo'q. Bir yilda 35 milliard dollarlik tayyor mahsulot eksport qilyapti, deb aytgan prezident. Men 80% tumanlar hokimlari bilan suhbatlashdim. Olgan javoblarim qoniqarli emas. Har bitta tuman hokimi movini sektor rahbarlari elim uchun deb xizmat qilaman desa, Xorazmda hammasi yaxshi bo'ladi, deydi prezident. Bundan avval prezident viloyatdagi avtomobil yo'llari holatini tanqid qilib, ularni sifatli ta'mirlash bo'yicha ko'rsatmalar bergan haqida xabar qilingan edi.